Yatma. Kaçar mı bu? Dabba yok mu? Öldü, kayrat dur. Kocce, kim atı sen? Hey, Luşak'a. Kue, vat sinimke, hey. Hey, kısama bu kız. Uçur ovozu yine. Manyak kız. Kule tikkiz mi bu adam ya? Uçtu on bana. Nime kule tikkiz o zaman. Manyak kule. Böyle böyle. Sıveylesiz bir adam. Anne mi? Man kule. Sıveyla. He kule tik. Öyle sen. Kule tikkiz mi bu adam ya? Sağlı. Man üstünde kendi de göz veremem. Man üstünde kendi de göz veremem. İki ağır köşe de öptü John'u. He uçur ovozu. John'u ne? Uçmaya sen. Oldu zine kettik sür. Hiç yiyorum. Man üstünde ya. Nima qarilyapsan? O'zim boraman. Tegimma. Men bilan sen borasan. Men bilan sen borasan. Sen meni mashinamga minasan. Yo'q. Sen meni mashinamga minasan. Yurmang. To'xta, men bilan borasan. Ketdik, javob. Yo'q, javob. Mashinamga minasan sen meni. Javob. Pochcha ketdik meni. Pochcha. O'zingizda shoshilmang. Men borasan. Chaqiring, chaqiring. Chaqiring. Olib keling meni. To'xtab tur. Men borasan. Syomka qiling, syomka. Bo'lyapti, ishing. Chotki qiling, syomka. Vag'illam. Chotki qiling. Qart erka bu. Menga qara. Nima qilyapsizlar? Bitta ko'rinyapti menga. Ey. Nima qilsin? Nima qilsin? Sen o'rganib ishlaysan, to'g'rimi? Ha, bilan men boraman. Bitta ko'rinyapti. Erkakni ko'ring, forman ustiga qo'y, onasi ustiga sikdingmi o'zini? Yo'q. Yo'q. Sikdingmi o'zini? Yo'q. Men yo'q. Men nechta o'ydan beri sizni ko'rmayman. Ne joydan bizdan balani? He, boshi, yetib boqdi. Chaqirtirasmi? Hurmatli qoladi. Javob. Hurmatli qo'l. Nima bu? Akhlor. Javob, Usmon ustas, to'g'rimi? Javob, to'xta, to'xta, aka. Sen qilma, aka. Yo'lga o'chirdi. Telefon ishlamay bo'lmas. Telefon ishlamay bo'lmas. Sen ishlamasin, yaxshi. Telefon bo'l, syomka emas, faqat. Давай, класс мимо. Да, наркология убрана, давай. Siz hiç kim işin arasında diyorken yok opa? Siz hiç kim işin arasında diyorken yok ki? Sen bile man borama. Gitti hadi. Nima problemi? Nima
Uni chaqirtirasan? Uni ham buni. Bo'ldi javob chiqsin. Bo'ldi javobim. Yo, hammasi olib boramiz. Hammasini olib boramiz. Yerga bo'ldi. Nima qilasan? Bo'ling, no. Chiq. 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 Bo'ling, no. Chiq.